Bir daqiqa. Sharoz, bilasanmi? Senga anchadan beri bir gapni aytmoqchi edim. Men seni yaxshi ko'raman. Agar yo'q demasang, uydagilarni jo'natmoqchi edim. Sizga maslahatim, o'zingiz tengiz toping. Biz bir-birimizga mos-masmiz. Qurbim yetar soylariga, qo'lim yetar oylariga. Alloh berdi omadimni, bugun boyman boylaridan. Ko'rib qoshlar chimirganlar, manmanlikka berilganlar, qizim bermay kerilganlar, bugun boyman boylaridan. Yuz o'girib qilib sana, qilar dengiz bag'rim yara. Ko'rib qo'ying endi mana, bugun boyman boylaridan. Qadrimni hech bilmaganlar, yurak bag'rim tirnaganlar, kecha nazar qilmaganlar, bugun boyman boylaridan. Javohir do'stimiz ham kelib qoldi bolalar. Ey, ofitsiantni nima qilarding chaqirib? Ishini qilavermaydimi? Qo'yuv. Bizga ham ofitsant kerak, to'g'rimi? Manman ichi kir jo'ralar, mol dunyoga qul jo'ralar, oqibati pul jo'ralar, bugun boyman boylaridan. Kunim quvnoq bag'rim butun, hayotimda yo'q bir tugun. Alloh berdi omadimni, bugun boyman boylaridan. Ofitsiantni nima qilarding chaqirib? O'zingiz tengiz toping. Bizga ham ofitsant kerak, to'g'rimi? Biz bir-birimizga mos-masmiz. Hayot qiziq ekan. Hammasi butunlay o'zgarib ketdi. Manman ichi kir jo'ralar, mol dunyoga qul jo'ralar, oqibati pul jo'ralar, bugun boyman boylaridan. Kunim quloq bag'rim butun, hayotimda yo'q bir tugun. Alloh berdi omadimni, bugun boyman boylaridan. Xo'sh, hurmatli xodimlar, hammanglarni tabriklayman. Ishimiz kengaygani munosabati bilan. Shu sababdan bizga buxgalter xodimi kerak bo'ladi. Kimda qanaqa takliflar bo'lsa, menga murojaat qilinglar. Javohir Sultonovich, Labbay. agar xohlasangiz, mana ayolim 5 yillik tajribaga ega buxgalter. Xohlasangiz ertaga suhbatga olib kelaman. Yaxshi, bo'lmasa ertaga suhbatga chaqiring. Xo'p, bo'ladi. rahmat, yig'ilish tugadi. Yuz o'girib qilib sana, qilar dengiz bag'rim yara. Ko'rib qo'ying endi mana, bugun boyman boylaridan. Kunim quloq bag'rim butun, hayotimda yo'q bir tugun. Alloh berdi omadimni, bugun boyman boylaridan. Xo'jayinimiz yaxshi inson. Bizneslari juda ham keng. Mana boshlig'imizda o'zlari ham kelib qoldilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ayolim olib kelgandi. Juda ham tajribali, mehnatsevar. Nima deysiz? Gap tajribada emas, ishonch va sadoqatda. Yurish bilan tanishtiraman.